o'tdi ya'ni tabut nimasi undan keyin yana bitta darajasi xullat do'stlik halil bo'lish bu narsa muhabbatni eng komilini va eng nihoyasini o'z ichiga oladi shu darajadaki yaxshi ko'ruvchini qalbida mahbubidan boshqa narsaga bir joy qolmaydi ya'ni xulla o'zi taxalluldan taxallul degani oraga kirib ketish degani yorib orasiga xuddiki masalan tabir joiz bo'lsa bitta machalka turibdi machalkani ustiga suvni quysangiz suv nima qiladi ichiga t deganda uni ichiga suv oralab oralab kirib ketdi muhabbat qalbga shunday kiradiki u muhabbat qalbni to'ldirib qo'yadi masalan sha'of bo'lsa muhabbat qalbni o'rab qo'yadi ichiga kirib ketgan emas qaysi kuchlik o'rab turganimi yoki ichiga kirib hamma joyi muhabbat bilan to'lib qolganimi albatta to'lgani bunga boshqa narsa kirmaydi boshqa narsa kiraman desa joyi yo'q uni ichiga mana bu xullat degani bu shunday de bir mansabki hech bir tomondan sherikchilikni qabul qilmaydi bu bu halil bo'lib qolsa agar uni o'rniga hech narsa yoniga kirolmaydi bu mansabni payg'ambarlardan ikkita payg'ambarga haqli bo'ldi ibrohim va muhammad sollallohu alayhi vasallam alayhivasalam xuddiki rasulloh sallloh alayhi sasllam aytganlari kabi alloh meni xolil qilib oldi xuddiki ibrohimni xolil qilib olganday degan va rasulullohdan sahiy xabarda keladi agarda men yer ahlidan birorta holil olganimda edi abu bakrni o'zimga holil qilib olgan bo'lardim bu loyiq edi lekin sohibakum lekin kamina ollohni holili dedilar boshqa bir hadisda keladiki men har qanday holilni holilligidan voz kechaman dedilar ya'ni faqat va faqat allohni halil qilib tutdim degan ibrohim alayhissalom bola so'ragan paytlarida u kishiga olloh taolo bola berdi va qalbi uni muhabbati qalbiga nima bog'lanib qoldi taallaqo degani ya'ni birinchi nimasi muhabbatni eng birinchisi o'sha aloqamidi o'sha qalbiga ya'ni bolani muhabbati o'rnashdi ya'ni bog'landi shundan qalbidan bir joy oldi ozroqgina ya'ni ollohni qalili o'zini bolasini yaxshi ko'radida ota bo'lgandan keyin bolasini bu yoshda topganidan keyin keyin habib o'zini xoliliga rashk qildi qalbida boshqasiga joy bo'lishdan rashk qildi olloh taolo va uni so'yishga buyurdi ya'ni farzandingni so'y dedi olloh taolo ollohni muhabbatidan boshqa muhabbat qalbga bog'langanligini olloh ko'rib buni so'ygin dedi yo'qot dedi bu buyruq tushda bo'lgan edi ibrohim alayhissalom tushlarda ko'rgan buyurilgan buyruqni bajarish yanayam judayam katta ibtilo imtihon bo'lishi uchun ya'ni alloh taolo ochiqdan ochiq vahiy qilib so'y demadi tushida aytildi tushida aytildi ya'ni shunchalikki bu narsa haligi buyruqni uzoqdan berishda bunday o'ylaganda uzoqdan yaqindan buyurmadida uzoqdan buyurdi bu ham yan, yana ham qattiq haligi yaqindan bo'lgan buyruqni bajarish takdli ammo bir tushda ko'rilsa balkim yana boshqa tush ko'rib qolamanmikan balkim alloh taolo bir nimadir demoqchidir deb kechiktirish mumkinda de bu bu juda judayam katta imtihon o'rni bo'lyapti bu ya'ni maqsad bolani so'yish emas bu alloh taolo o'zi faqatgina ollohni maqsadi nima edi maqsad uni qalbidan so'yish ya'ni ibrohimni qalbidan uni kesib olib tashlash bolani muhabbatini qalb faqat robga xolis bo'lib qolish uchun halil ibrohim alayhissalom bu buyruqni bajarishga shoshildilar ya'ni tezlik bilan bajarib bolani muhabbatidan allohni muhabbatini ustun qo'ygach maqsad hosil bo'ldida so'yish degan ish ko'tarildi bo'ldi so'yish yo'qqa chiqarildi ya'ni alloh taolo o'zi maqsadi o'zi bolani emas edi maqsadi ibrohim qalbidan o'sha muhabbatni so'yib tashlash edi uni olib tashlash edi maqsad hosil bo'lgandan keyin bo'ldi so'yish degan narsa yo'q bo'ldi va katta bir qurbonlik bilan ismoil alayhissalomni fidya berib qutqarildi uni fidyasini jibril alayhissalom yelkasiga jannatdan qo'y ko'tarib olib keldi eng yani, maloikalarni sharaflisi bo'lgan maloikalarn sharaflisini yelkasiga qo'y ko'tartirib yubordi alloh taolo mana buni olib kelib turib o'sha so'ysin o'rniga deb ya'ni yelkasiga qo'y ko'tarib kel degan bu isroilyotlardan bu juda isroilyotlarda bu keltirilgan nimalari bun hikoyalariolloh taolo qachonki bir narsaga buyurib keyin uni yo'qqa chiqargan bo'lsa tamomiyla butkul yo'qotib yubormagan la budda u buyurgan narsani yo ba'zisi yo uni badalini qoldirgan xuddiki masalan fidya berish shariyatini qoldirganiga o'xshagan ya'ni biz hozir qurbonlik so'yishimiz o'shandan qiyomat kunigacha ibrohim alayhissalomdan boshlab qarang buyog'i ibrohim undan keyin buyog'i qancha payg'ambarlar keldi muso iso muso bilan isoni o'rtasida to'rt mingta payg'ambar bo'lgan deyiladi bular undan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat kunigacha hamma odam mana shu qurbonliqni so'yadi shu paytda esiga keladiki bu fidya bu ollohni fidyasi bu ismoildan fidya qilib qutqarib oldi nima uchun qutqarib oldi ismoildan mana shu joyda biz o'sha tavhidni ko'z oldimizga ki keltirishimiz kerak ibrohim alayhissalomni bu fidokorligini ki ko'z oldimizga keltirishimiz kerak olloh o'sha fidyani sharib qoldirdi xuddiki masalan e, munojatni rasulullohni oldi bilan gaplashishdan oldin sadaqani vojib qilib keyin mustahab qoldirgan ekan kim agar rasululloh bilan gaplashmoqchi bo'lsa avval sadaqa bersinda keyin gaplashsin deb olloh shariat qildi keyin uni ilg'o qildi bo'ldi bermasanglar ham mayli dedi lekin uni mustahabligi qoldi unga bir ali roziyallohu anhu amal qilib qo'ygan ekan bir ishlab topib pul topib kelib sadaqa berib keyin rasulullohni oldiga kirib gaplashgan keyin bu oyat mansuh bo'ldi mansuhligi qanday vojiblikdan mustahablikka mansub bo'ldi kim agar rasululloh bilan gaplashmoqchi bo'lsa sadaqa bersin ya'ni bu nimani bildiradiki rasulullohni vaqti oddiy odamlarni vaqtida emas gaplashishni xohlab borib tuni kun oldida borib qo'ldan ushlab olib yoki yuring bu yoqqa deb bir joyga qamab olib rasulullohni vaqtini o'tkazib o'tirmanglar degan narsa bo'ladida bu o'shani tushunish uchun alloh taolo boshqalardan farqli rasulullohni chaqirish ham rasulullohnga bo'lgan xitob ham boshqa odamlardan farqliligini bildirish uchun xuddiki besh vaqt namozni ya'ni ellikta namozni ko'tarib yuborgandan keyin besh vaqt namozni qoldirdi ya'ni alloh taolo o'zi merojda rasulullohga ellik vaqt namozni vojib qildi keyin yengillatib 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 oxiri beshga tushdi va uni savobini lekin elliktaday qoldiraverdi va aytdiki menda so'z almashmaydi dedi alloh taolo bu hozir besh vaqt namoz lekin meni oldimda ajrda bu ellikta de dedi ya'ni bizni de huzurimizda bu ellikta deb e'tibor de qilamiz olloh bir narsani vojib qilsa uni yo'qqa chiqarmas demak mana bu narsa nihoyatda misol joyiga tushgan ibrohim alayhissalomni o'g'illarini so'yish voqeasi va ta alloh taolo nima uchun uni buyurgan va uni asarlari qanday qilib keyin nima ta'sirlari qolgan xuddi o'shanday hojar bilan ismoil alayhissalomni tashlab ketganda e, bizni nimaga tashlab ketyapsiz deganda indamagan javob de, berib uchinchi martasida olloh buyurdimi olloh buyurdi degan bo'ldi olloh zoyi qilmaydi degan ana bu narsa allohga bo'lgan muhabbati ayol kishini joriya cho'ri ayol bo'lgan hojar keyin hech odam o'tmaydigan joyga qum joyga tashlab ketyapti bolasini u kishi suv izlab safo tog'iga chiqdi yani, safodan marvaga marvadan safoga yetti marta borib kelgan va o'shanda safodan shundoq tushganda bir yuz metrlar ham chiqmasa kerak allohu alam shunday tushgandan keyin keyin vodiy tekis bo'lib ketib keyin marvaga ko'tarilib ketgan tog' shunaqa bo'lgan ya'ni safa tog'i kichikroq bo'lganda safodan shundoq tushgandan keyin tekis vodiy bo'lganda keyin buyog'i keyin yana ko'tarilib ketgan marvaga mana shu vodiyga safodan tushgandan tekis joyda yugurganlar tezroq endi oson bo'ladiku yurish nariyoqqa tezroq borib olish uchun keyin yana yurib toqqa chiqib ketganlar ana shu holat qiyomat kunigacha bizga safo marvada yurish va o'sha hojar onamiz yugurgan joyda yugurish bizga shariat bo'lib qoldi bu nimani eslatadi bu bu uni ma'nosi nima bo'lsa yugurish tez yugurishni ma'nosi nima u yerda ko'ryapsizmi alloh taolo bitta narsani shariat qilsa o'shani eslatma bo'lib qolib ketyapti bizga bu ana bu narsa to'liq o'sha ollohga bo'lgan taslim o'g'il o'zini boshini olloh uchun tutib berishi va hojar bo'lsa qanchalik darajada alloh taologa muhabbatiki bo'ldi olloh buyurgan bo'lsa biz rozimiz ana bu narsani endi hozirgi holatdagi muhabbatga hozirgi holatdagi iymonga solishtirib ko'rsangiz hijolatchilikni ko'rasiz olloh uchun degan narsa qani u olloh uchun sabr qilish degan narsa qani bir kun agar bir narsa bo'lmay qolsa butun umr qilgan yaxshiliklaringizni tuflab tashlaydi şey yuzizga masalan mana yani bu narsalar ya'ni nimadanki allohga bo'lgan muhabbat qalbda kamligidan ho'p <laughs> ba'zi xato qilgan odamlar o'ylaydigan narsa bor bu yerda muhabbat xullatdan ko'ra komilroq deydi ya'ni muhabbat halillikdan habiblik ustunroq deydi va ibrohim alayhissalom allohni halili muhammad sallallohu alayhi vasallam ollohni habibi habib halildan ko'ra ustunroq deydi bu narsa bu u odamni tushunmaganligidan johilligidan bu chunki muhabbat bu umumiy bu xos emas bu a xullat bo'lsa holillik xos qaysi kuchli bo'ladi umumiy narsami xosmi albatta xos kuchli bo'ladida holillik bu muhabbatni nihoya ko'rinishi eng nihoyasi bu, bu. nabiy sallallohu alayhi vasallam xabar beryaptilarki olloh taolo u kishini halil qilib olganligini o'zlarini rasulullohni Oldular, dediler, dediler. E, va u kishini ollohdan boshqa halili bo'lishini nafiy qildilar yo'q dedilar mumkin emas dedilar vasha shu bilan birga ixbarii rasululloh xabar berganlarki oysha onamizni yaxshi ko'rganliklari otasi abu bakrni umarni yaxshi ko'rganliklarini aytgan ey rasululloh kimni yaxshi ko'rasiz desalar aytadilarki oyshani erkaklardanchi desa otasini deganlar keyinchi desa umarni undan keyincha falonchini falonchini bir qancha odamlar sanaganlar bu ochiq aytganlar rasululloh yaxshi ko'rganlarni yaxshi ko'raman deganlar lekin yaxshi ko'rish boshqa holillik u boshqa narsa va yana alloh subhanava taolo tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi va poklanuvchilarni yaxshi ko'radi sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi bu umumiy sabr qiluvchilar qancha millionlab milliardlab bo'lishi mumkin ularni olloh hammasi yaxshi ko'radi muhsinlarni yaxshi ko'radi taqvodorlarni yaxshi ko'radi adolat qiluvchilarni yaxshi ko'radi lekin ollohni halilligi bo'lsa ikkita holilga xos shuncha odamdan ikki kishiga xos ibrohim va muhammad salovatulohi alayhi ajmain va shabbu taibu habibulloh tavba qilgan yosh yigit ollohni habibi bo'ladi ihibbu shabbat taib degan hadis kelgan ekanda o'shanda aytyapti olloh taolo tavba qilgan yosh yigitni yaxshi ko'radi ya'ni yosh yigit bo'la turib tavba qilgan bo'lsa gunohlarga botib yurgan bo'lmasa endi chollar ko'p tavba qiladi chollar lekin yoshlarni tavba qilishi muhimda chunki o'sha shaboblik yigitlik quvvati hali bor bo'lib turib o'zini tiygan bo'ladi bu narsa ilmni ozligidan va olloh va rasuli haqida tushunchani kamligidan bo'ladi ya'ni holil bilan habib farqini ajrata olmagan odam habib yaxshi xoliylikdan degan odam tushunmagan bo'ladi ho'p bo'lim oldin o'tdiki abid ya'ni banda laru odam o'zi yaxshi ko'rgan va istagan narsasini faqatgina o'zi yaxshi ko'rgan va istagan narsasi uchungina tark qiladi ya'ni odam o'zi xohlab turgan narsasini nima uchun tark qiladi undan ham ko'ra yana ham xohlagan masalan inson nima uchun yemoq ichmoqni tark qiladi ozish uchun demak ozish unga yeyish ichishdan ko'ra nima sevimliroq bo'lsa qiladi bo'lmasa e nima qilaman ozib tayarini ko'raveray buyog'ini olloh biladi desa masalan ozish unga sevikliroq bo'lmasa u odam ozimaydi ovqatni yeyaveradi qachon tashlaydi shuni undan ko'ra yaxshiroq narsa bo'lsa bu inson tabiatida bor bo'lgan narsa bu inson tabiatida bor bo'lgan narsa masalan ikkita narsa turibdi bitta narsa oldigizda kichikroq narsa hozir buni qo'ygin bolalaringizga aytasiz sen ukangga bergin men senga mana shunday bitta pistolet olib kelib beraman deysiz masalan u ishonsa sizga beradi <laughs> ishonmasa ya'ni uni hozir yaxshi ko'rib turgan narsasidan ham ko'ra yaxshiroq narsani aytishingiz kerak unga o'sha yaxshi narsa uchun tashlay inson fitratida bor bo'lgan narsa bu lekin uni zaifrog'ini tashlaydi kuchliroq muhabbatdagi narsa uchun ya'ni kuchliroq muhabbat yaxshiroq ko'proq yaxshi ko'rgan narsasini deb kamroq yaxshi ko'rganini tashlaydi ya'ni bu odam tabiati yosh bolalarda ham bor bo'lgan fitrat bu narsa xuddiki masalan inson yomon ko'rib turgan narsasini qiladi yaxshi ko'rib turgan narsasiga erishish uchun ya'ni ma aqwa min o'zi qilayotgan narsani yomon ko'rishdan ko'ra unda uni muhabbati kuchliroq bo'lgan narsa hosil bo'lishi uchun masalan inson yomon ko'rib turgan narsani qiladi dorini ichadi misol uchun dorini ichish yomon ko'rilgan lekin uni oqibatida nima sog'ayish turibdi tuzalish turibdi o'sha tuzalishni işte, muhabbati kuchlida tuzalishni işte, muhabbati mana u dorini achchiqligini olishdan ko'ra nima kuchli o'sha uchun ham bunga rozi bo'ladi inson min makruhin yoki bo'lmasa bir makruhdan qutulish uchun qiladi indahu min karohatu bu narsani karohati o'sha qutulmoqchi bo'lgan narsani karohati hozir yomon ko'rib qilayotgan narsani karohatidan ko'ra kuchliroq hozir bitta yomon ko'rgan narsani qilyapsiz undan ham ko'ra yomonroq narsadan qutulish uchun undan ham ko'ra yomonroq narsadan qutulish uchun masalan farzandingizni savolab uryapsiz urishni yaxshi ko'rmaysizku <laughs> mazza qilib urmaydi hech kim farzandini lekin yomon ko'rasiz o'sha yomon ko'rib urishingiz nima uchun uryapsiz siz undan ham ko'ra yomonroq narsaga tushmasligi uchun bolani hozir masalan bitta ayb ish qilganligi uchun uryapsiz ertaga qo'yib bersangiz o'g'irlik qiladi masalan yoki undan katta ishni qiladi o'sha yomonroq narsani oldini olish uchun kichikroq yomon ko'rgan narsangizni qilasiz bu narsa ertika bu narsadeyiladi ikkita zarar turibdi ikkovyi ham yomon ko'rasiz lekin kattaroq yomon ko'rgan narsangizdan qutulish uchun kichikroq yomon ko'rgan narsangizni qilish bu fitrat bu bunda hayvonlar ham sherik ba'zi hayvonlarda bu misolni ko'rishingiz mumkin ya'ni o'ziga yomonlik kelib qolmasligi uchun bitta yomonlik kelmasligi uchun kichikroq yomonligiga rozi bo'ladi masalan sher bolachalardan qo'rqqanligi uchun o'zi ovlagan ovni chiya chiyabo'rilarga tashlab yuboradi agar turib bersa bolalarini yeb qo'yadi ular haligi ovni tashlab ketsa keyin bolalari qutulib qoladi o'sha uchun bitta narsani qilish uchun kattaroq zarar kelmasin deb turib kichikroq zararga chidaydia oldin o'tdi aqlni xususiyati shuki ikkita yaxshi narsani ikkita yaxshi narsadan yuqorirog'ini pastrog'idan ko'ra ustun ko'rish ya'ni ikkita yaxshi narsa turibdi qaysi ko'proq yaxshiroq ya'ni yaxshini yaxshirog'ini bilish va ikkita yomon narsani yomonligi yengilrog'ini istash ya'ni yomonligi ikkita yomon turibdi u ham yomon bu ham yomon ya'ni ikkovsini ham qilmasdan iloji yo'q bittasini qilishimiz kerak bo'ladi o'sha paytda iloji yo'q bittasini qilinadi iloji yo'q bu narsa ya'ni inson bunday taroziga qo'yganda avlaviyatlarda bilinadigan narsa masalan uyda o'tirgan paytingizda ayol kishi uyda o'tirib tashqarida nomahramlar bor tashqariga chiqsa nomahramni oldiga chiqish kerak uyda olov ketdi uy yondi o'tirib o'sha yerda yonib ketadimi ketaimi nomahram bor deb bu yugurib qochib chiqadimi qochib chiqish zarar nomahramlar ko'radi lekin o'tiraversachi undan ham zarar yonib ketish kerak mana bu mana buni tanlash ya'ni inson o'sha paytda faqih bo'lishi kerakki avlaviyatlarni bilish kerak qaysisi ko'proq zararli o'sha zararli bo'lgan narsani kattasini oldini olish uchun kichikroq zararni inson chidaydi va oldin o'tdiki mana bu narsa to'liq muhabbat va yomon ko'rishni quvvatini komilligi ya'ni inson bitta narsani qanchalik yaxshi ko'radi va qanchalik yomon ko'radi quvvatil hubbi va quvvatil bug'b bir narsani judayam yomon ko'rish yoki judayam yaxshi ko'rishni komilligi bu mana shu narsada inson ya'ni narsalarni o'ta yaxshi ko'rganini masalan ko'proq yaxshi ko'rganini qilish uchun mana u yaxshi ko'rganidan kechadi yoki ko'proq yaxshi ko'rganiga erishish uchun bunisidan kechadi ko'proq yomon ko'rgan narsasidan qutulish uchun kamroq yomon ko'rgan narsaga rozi bo'ladi bu shariatni maqsadi shariat o'zi shu uchun keldi desak bo'ladi shariat nima uchun keldi desak shariat odamlarga foyda keltirish va zararni ketkazish uchun keldi shariat odamlarga foyda keltirish yo foydani hosil qilish yoki ya, ko'paytirish ya'ni hosil qilish deganda foyda shariat masalan kelmasdan oldin ham u foyda bor edi o'zi shariat kelmasdan oldin ham foyda shariat uni ko'paytirib keldi nihoyat darajasigacha chiqarib qo'yadigan bo'lib keldi yoki umuman yo'q foydani olib keldi shariat va yoki bo'lmasa zararni ketkazish uchun yoki kamaytirish uchun zararni umuman ketkazib bo'lmasa ham lekin shariatni maqsadi nima kamaytirish ya'ni zararni ya ketkazish yo kamaytirish foydani yo hosil qilish yoki ko'paytirish mana bu uchun keldi ya'ni yana ham qisqartirib aytsak shariat foyda uchun keldi desak bo'laveradi chunki zararni ketkazish ham o'zi nimadan foydadan shariat faqat masolih uchun keldi shuning uchun bu shariat degani bu g'irt foyda narsa bo'ldi mana bu narsani tushungan odam buni <muchinca> tushungan odam keyin u katta katta narsalarga fuq eshiklariga uni fahmi ochiladi bu narsalarga bo'lgan tushuncha bu narsa unga ikkita narsa bilan insonga tamomiy bo'ladi birinchisi quvvatul idrok bir narsani bilish quvvati ya'ni foyda zararni bilish kerakmi avval bilish kerak ikkinchisi shajoatul qalb qalbni shijoati -ja ya'ni bir odam biladi qalbi shijoatli bo'lmasa masalan mesel, sigartni zararligini biladiku ustiga ham yozib qo'yibdi seni o'ldiradi deb lekin qalbi zaif bo'lganligi uchun u chekaveradi hu toza jonga tegdi shu sigartaham deb chekaveradi qachon tashlayman ekan deb chekaveradi puliga olib chekadi birov bergan yo'q unga foydasi yo'q umuman lekin chekaveradi shuni xuddi shunday masalan ovqat yeyishda ham masalan ovqatdan tiyil degan narsani tiyilish kerak degan narsani odam biladi lekin quvvatul qalb yetishmasa odamda iroda yetishmasa qo'yib yuboradi hamma narsani mana o'sha irodasizlik bo'ladida shu ikkita narsa agar bir biriga qo'shilsa yoki masalan birinchi o'rinda o'zi bilish inson bir narsani bilmagandan keyin keyin boshqa narsaga qadam qo'yib qo'yadida a o'sha bo'lmasa hamma odam ittifoq qilgan narsani aytdiu ibn hazmni gapini butun bashariyat avvaliyu oxiri mo'minu kofir hamma hamma ittifoq qilgan ma'no o'ziga foyda keltirish va zararni ketkazish insonlar hamma odam foyda uchun yuradi lekin muammo nimadaki foyda qayerdaligini bilmaslikda mana g'arb masalan shu maqsad uchun o'zlariga feminizmni chiqardi o'zlariga o'sha liberallikni chiqardi demokratni chiqardi odam yaxshi yashasin deb xalaqit bermasin bizni yashashimizga hech kim ya'ni insonni nima narsa baxtga chiqaradi desa ular aytdiki insonga yashashiga xalaqit bermaslik uni e, ne'matini ta'minlab beradi xalaqit berma nima qilmoqchi ayolga aylanmoqchimi aylansin kuchuk bo'lmoqchi pishak bo'lmoqchimi bo'lsin baqirgisi kelyaptimi birovga zarar bermasin anaqa chiqib baqir yalang'och yurgisi kelyaptimi yuraversin bizaga zarari yo'q yalang'och yursin zino kelyaptimi qilsin nima qilgisi kelsa nimani yegisi kelyapti yesin faqat birovga zarari tegmasin ularda qoida shu zarar tegmasa bo'ldi qolgan narsa insonni ya'ni butun erkiga qo'yib yuborish farzandlarni otalar cheklashi mumkin emas shuning uchun ham ota agar farzandni nimaga bo'lsa ham bir majburlaganligini bilib qolsa davlat u bolani olib qo'yadida o'zlari o'sha erkinchilikka qo'yadi bachchavozlik qiladimi nimani xohlaydi bu odam o'sha xohishini hurmat qiladi ular o'zlarini davosi shu ya'ni bu narsani nima uchun qilyapti inson yaxshi yashashi uchun lekin yaxshi yashadimi inson eng xorlik rasvolik holatiga kirib ketib qoldi insoniyat qadr qiymatlar yo'qolib ketdi ota bola o'rtasida er xotin o'rtasida qavmi qarindoshlikku yo'qolib ketgan titilib ana bu narsadan odamlar o'zlari zerikib qoldi endi hayotidan hech narsadan rohat topolmayapti oxiri o'zini o'zi o'ldiradi borib odam an bu nimadan o'sha quvvatil idrokni yo'qligidanda inson bilmaydi bilmagandan er keyin foyda deb o'ylaydi bo'lmasa qizini baxtli bo'lsin deydida yaxshi kiyintirib ko'chaga chiqarib yuboradi er topib kelsin o'ziga deb nima uchun uyda o'tiraversa kim unga er so'rab keladi ko'chaga chiqsa u bu bilan tanishadi boshqa bo'ladi o'zini tengini topadi deb ota ona qizini bo'yiga yetgan qizini chiqarii u qizi keyin homilador bo'lib qaytib keladi ko'chadan yoki bo'lmasa o'sha erga tegadi erga tekkandan keyin bir haftadan keyin olib tashaydi buzuq ekan qizingni deb bu yaxshilik bo'ldi mana endi hozir qarasangiz hayot mana shunday buzilib ketayotganligi bo'lmasa anavi sssr davrida bunchalik darajada oilalar buzilib ketishi bu darajada fohishalik yo'q edi lekin hozir fohishalik ko'payib ketganligi nima uchun o'sha imkoniyat bo'lib qoldi odamlarga imkoniyat bo'lgandan bolam yaxshi bo'lsin deb turib inson qilayotgan ishlari hammasi yomonlikka xizmat qilaveradi xullas ya'ni buni nimasi ko'p misoli quvvatil idrok birinchidan ikkinchisi shajoatul qalb o'sha bir narsani bilish va qilishga bo'lgan iroda quvvat mana shu narsalarni bo'lmay qolishi va buni teskarisiga amal qilish yo idrokni zaifligidan bo'ladi ya'ni inson bilmaganligidan noto'g'ri amal qiladi hozir aytganimizdek bu odam yaxshi ko'rilgan narsani yoki yomon ko'rilgan narsalarni asli haqiqatiga ko'ra martabalarini bilmagan bo'ladi nimani darajasi nima kimdir masalan shaytonni o'ziga do'st tutadi yoki rohatlanaman deb nasha chekadi masalan odam a bu ayni zarar bo'lgan narsani rohat deb turib odam qiladi keyin tamom kuyib ketadi dunyosi ham oxirati ham yoki bo'lmasa odamni nafsi ichidagi zaiflik uchun bo'ladi shaxsiyatini zaifligi inson irodasizligi bo'ladi qalbdagi ojizlik bilan la o'ziga foyda bo'lgan narsani tanlashga unga itoat qilmay qo'yadi qalbi ya'ni zaiflik bo'lganidan keyin o'sha biladi shu foydani biladi lekin o'sha bilgan narsasiga yurolmaydi odam masalan haq ahlini biladi lekin ergashsam ergashsam ertaga qo'y deydi qamal qilib yurma ertaga melisalashib yaqin bo'lma shularga deydida tayyor foydadan kechadi odam foydani biladi lekin bu buyoqda jur'ati yetishmaydi o'sha narsaga e men haq bo'lgandan keyin nima endi haqni qilamanda nima bo'lsa ham degan quvvat yetishmaydi odamga ana keyin eng foyda bo'lgan narsani tashlaydi o'zi bilib turibdi shu yaxshi ya'ni mana bu haqni gapirgan odam buni gapi to'g'ri lekin hozir bunga sen nima qilayotgan bo'lsang ertaga bu yoqdan katta muammo keladi deb o'sha muammoga sabriga va muammoga bo'lgan nimasiga quvvat yetishmaydi odamda kurashishga keyin foyda bo'lgan narsani bilib turib tashlaydi agar odamni idroki bilishi to'g'ri bilsa va irodasi kuchli bo'lsa uni o'sha nafsi insonni irodasi kuchli bo'lsa va qalb eng ko'proq yaxshi ko'rganini tanlashga va kamroq makruh bo'lganlar yomon ko'rganlarini tashlashga inson qalbi shijoatli bo'lib irodali bo'lsa mana bu odam butkul saodat sabablariga muvofiq qilingan bo'ladi mana bu odam tamoman yaxshilikka erishaveradi har bir holatda to'g'risini biladi va qiladi va qila oladi o'sha narsaga iroda bor u odamda masalan to'g'risi shumi bo'ldi boshqa narsani yig'ishtir deydi o'sha narsani to'g'ri deb bilgan narsaga qalbidan shijoat topadi shunga ba'zi odamlarni shahvat kuchi uni iymon va aqlini kuchidan ko'ra quvvatliroq bo'ladi ya'ni uni iymoni bor qalbida lekin shahvati kuchli shuning uchun ham shahvatni iymondan ustun kelib ketadi keyin g'olib zaifga ustun bo'ladi ba'zilar bo'lsa uni iymon va aqlni kuchi saltanati uni shahvat saltanatidan saltanati ko'ra kuchliroq bo'laveradi shuning uchun aqli uni boshqaradi shahvatini shahvati aqlni emas balki aql shahvatni boshqaradi agar ko'pchilik odamlarni tabib unga zarar bo'lgan narsalardan parhizda qilib qo'ygan bo'lsa ham masalan sen mana shu narsani yema deydi tabib aytadi bunga uni nafsi unamaydi shahvati unamaydi faqat o'shani tanovvul qilishga unaydi yema desa doktor yema deundi deb yeyaveradi doktor qaytaruvdi meni shundan deb turib biladi doktorni bilishini doktorni gapi foydaliligini biladi lekin shahvati kuchli shahvat kuchli bo'lgandan keyin o'sha idrokidan shahvati nima ustun kelib ketadi va shahvatini aqlidan ustun qo'yadi va tabiblar bunaqa odamni muruvatsiz odam deydi ya'ni bizni lug'atda aytsak hozir bo'lmag'ur odam degani bo'lma'ur odam deydiku bir narsaga foydaliligini biladida lekin o'sha foydaga qarab qadam qo'ya olmaydi bu odam qadam qo'ysa ikki marta qo'yib yana uchinchi kuni buzadi ko'p qalbi kasal odamlar <laughs> shunaqa kasallarini ziyoda <laughs> qilayotgan narsani ular afzal ko'rishadi <laughs> nima uchun ularga shahvatlari quvvatli bo'lib ketganligi uchun shahvatni orqasidan <laughs> yurib kasaliga kasal ziyoda qilayotgan narsani qiladi yomonlikni aslisi idrokni zaifligidan bo'ladi ya'ni eng yomonlikni aslisi o'zi noto'g'ri bilib olishdan bo'ladi bir narsani foyda deb yoki zarar foydani ajrat olmasligdan bo'ladi va nafsni irodasini zaifligi va pastligidan bo'ladi yaxshilikni aslisi idrokni komilligidan va insonni irodasini quvvatli va sharafli va shajoatli bo'lishidan bo'ladi mana bu narsa ya'ni ikkita ikkita narsa ham to'g'ri bilish va o'shanga bo'lgan quvvatul qalb qalbni quvvati va shajoati fal hubbu val iroda muhabbat va iroda har qanday ishni asli bulad, bulad, va uni poydevori bo'ladi mabda bo'ladi poydevori va yomon ko'rish va karohat har qanday tark qilishni aslisi va uni poydevori bo'ladi nima uchun inson bir narsani qiladi yaxshi ko'rganligi uchun nima uchun uni tark qiladi yomon ko'rganligi uchun demak bu narsa bir biriga bog'liq ba'zan yaxshi ko'rganligi uchun ham tark qiladi tark qilishini sababi undan ham ko'ra yaxshiroq narsa chiqsin deb undan ham ko'ra <laughs> ba'zan inson yomon ko'rgan narsasini qiladi yaxshi ko'rgan narsa chiqsin deb masalan inson nima uchun jonini fido qiladi nima uchun shahid bo'lib o'ladi masalan inson uni orqasida ollohni kalimasi oliy bo'lsin deb ollohni kalimasini oliy bo'lishi inson uchun eng in mahbub narsa o'sha eng şey mahbub narsa chiqishi uchun o'zini jonini fido qilib yuboradi ba'zan molini fido qiladi vaqtini fido qiladi obro'sini fido qiladi kerak bo'lsa masalan obro'sizlanish holatiga gumonlangan joylar bo'ladida ba'zi holatlarda agar bir bir narsa qilsangiz o'sha yerda so'kish eshitasiz ishdan haydalib ketasiz yo'q inson o'sha şey zararni e'tiborga olmaydi manada kattaroq foyda qilsin deb juda ajoyib bir e, asl bular agar yaxshilab tushunib odam bir sirama xayolii joyiga qo'yib olsangiz bu ko'p narsalarni eshigini ochib beradi qalbdagi mana shu ikkita quvvat odamni baxtli bo'lish yoki baxtsiz bo'lishini poydevori shu baxtli va baxtsiz bo'lishni poydevori shu va vujudul fe'lil ixtiyoriy insonni ixtiyoriy fe'lini bo'lishi la yakunu illa bi vujudi sababihi uni sababi borligi uchun bo'ladi ya'ni muhabbat va irodadan ya'ni birorta odam bir maqsadsiz yaxshi ko'rmasdan bir ishni qilmaydi ixtiyoriy bir narsa qildimi demak bilingki bu odam o'shani yaxshi ko'radi bozorga ketyapti nimaga ketyapsan desa masalan olma olib kelmoqchi edim bolalarim olma yegisi kelibdi deydi masalan olma yeyishni yaxshi ko'radi bolalari olma yeyishini u yaxshi ko'radi bo'lmasa bozorga bormaydida to'g'rimi nimani yaxshi ko'rsa borib masalan bir odam ketyapti qayerga ketyapsan desa mana manda axlatdan bir chelak olib kelay desa u odamni aqlli demaydi hech kim yoki ki, o'ylaydi nima qilasiz nima kerak senga axlat deysizmi balki buni hikmati bordir deb birdan aqlsiz deb tashlamasdan so'raysiz nima qilasan desa uni bir gul ekmoqchi edim shunga solmoqchi edim ha demak bu yerda bir yaxshilik bor degani yo'q shu sasib turadi uyga olib kelib qo'yaman sasib turadi deb o'sha yomon ko'rgan narsasini chiqishi uchun hech kim harakat qilmaydi har qanday ixtiyoriy harakat o'ylangki har qanday ixtiyoriy harakatni orqasida albatta yaxshi ko'rish bor va iroda va yaxshi ko'rish bor va har qanday tark qilishni ostida tark qilishni yomon ko'rish bor har qanday tark qilishni orqasida masalan bir to'y qilibdi birov bormadingiz tark qildingiz borishni birinchi o'rinda nima savol javob keladi bu odam borishni yomon ko'rdi borishni yomon ko'rdi yo'q borishni yaxshi ko'rardim desangiz unda nega bormading desa demak undan ko'ra kattaroq yaxshilik chiqsin deb bormagan bo'lasiz yoki bir narsadan qo'rqib bormagan bo'lasiz masalan xotiningiz qo'ymagan man qilgan yoki bir nimangiz qo'ymagan masalan kimdir masalan ruxsat bermagan bormagansiz mana shu narsa ya'ni har bitta harakatni qilishni orqasida muhabbat yotadi qilmaslikni orqasidachi yomon ko'rish yotadi va bir narsani qilmaslik yo uni ba'zan uni sababi va taqozo qiluvchi muhtaziysi bo'lmaganligi uchun bo'ladi va gohida yomon ko'rish borligi uchun bo'ladi va undan man qiluvchi karohat borligi uchun bo'ladi masalan hozir siz issiq kiyimni kiymasligingiz nima to'n kiyib keymading desa masalan bir odam nima kiyim to'n kiyishni yomon ko'rasizmi yo'q yo bu yerda muhtaziysi yo'q nima qilaman to'n kiyib havo issiq bo'lsa demak sababi va muhtaziysi yo'q bo'lganligi uchun siz shu ishni işte qilmadingiz bo'lishingiz mumkin agar sababi bo'lib turib qilmasangizchi ki, masalan havo sovuq siz diydirab bitta ko'ylakda keldiniz masalan nega kiymading desa ana shu yerda siz sabab aytib berishingiz kerak nima uchun kiymaganligingizni uni o'sha şey, yo kiyim yo'qligi ki uchun unda tushunarli ya'ni yo'q bo'lganligi uchun kiymay kiygan bo'lsangiz bu tushunarli bu yerda o'zi yo'q ekan bo demak siz kiyishni xohlaysiz yoki bo'lmasa boshqa bir yomon ko'rish bor yomon ko'rish bor masalan yomon ko'rish nima bir ipak kiyim bor ekan siz uni kiymay chiqib ketdingiz nega kiymading desa muhtaziy bor sabab bor kiyishga issiq kiyinish kerak lekin uni yomon ko'rishingiz bor o'sha ipak kiyimni kiyib xotinlarga o'xshashdi yomon ko'raman o'sha uchun kiymadim mana shunday bo'ladi mana bu narsa amr va nahiyni mutaallaqi ya'ni alloh taolo tarafidan keladigan buyruq va qaytariqlar xuddi mana shunday narsalarga keladi ya'ni bu tiyilish deyiladiiqo va bu savob va iqobni taliq o'rni ya'ni savob bilan iqob shu joyga keladi ya'ni insonga nima uchun savob beriladi ya'ni bir narsani sababi bo'lib turib o'sha narsani yomon ko'rib tashlaganligi uchun yo sababi bo'lib turib yomon ko'rib tashladi zino qilishni sabablari bor bu odam o'sha zino ko'rishni yomon ko'rib tashladi ana shu joyga nima keladida shariatni amri o'sha joyga keladi de. bir narsani yaxshi ko'rib turgan joyingizni qilma deb keladi yomon ko'rib turgan narsangizni de. qil deb keladi ana shunda savob va iqoblar o'sha joyda ko'rinadi qanchalik bo'lsa shunchalik kattarib ketaveradi savob masalan jihod qilish qanchalik yomon masalan qanchalik zarar odam o'ladi majruh bo'ladi pul ketadi vayrongarchilik bo'ladi shariat u narsaga buyurdimi uni kattaroq foydasini deb agar uni qilmasa dushman shaharni bosib oladi masalan o'shann uchun inson bu ishlarni qiladi qiladiba'zi talarda alladiy tushib qolgan ekan yusammal kaf debdi htaklif desa o'zi toza o'zi amr va vanahiy degani o'zi taklif desa va mana shu bilan o'zi bizni tark masalasini o'tyaptida o'sha uchun kaf degani shu yerdan o'sha kaf to'g'riroq mana bu tark masalasidagi ishtiboh mana shu bilan ketadi bu amru vujudiymi yoki adamiymi ya'ni odam bir narsani tark qilishi vujudiy şey. ishmi yoki adamiy ishmi e, buni agar yaxshilab tushuntirib aytadigan bo'lsak u ikki qism bo'ladi fattarkul ila sabab deni adami uni taqozo qiluvchi sababi yo'q bo'lgan narsaga izofa qilingan tark bu adamiy tark deyiladi va undan man qiluvchi sababga izofa qilingan uni qilishdan man qiluvchi bor bo'lgan sababga izofa qilingan tark bu vujudiy deyiladi hozir masalan siz kiyimni kiymadingiz hozir kiyib kiymadingiz nima uchun kiyib kiymadingiz sababi yo'qligi uchun bu kiymasligiz adamiy deyiladi bu kiyishdan tiyilishingiz nima deyiladi adamiy yo'q narsa degani o'zi a vujudiy tark degani vujudiy tark degani bu narsani qilish kerak sababi bor lekin o'sha qilishdan man qiluvchi narsa bor o'sha man qiluvchi narsani e'tiborini qilib qilmagansiz masalan atay qilmagansiz ipakdan ekan kiymadim najosat tekkan ekan kiymadim desangiz bu kiymasligingiz bilan ehtiyoj yo'qligi uchun kiymadim deganni farqi bor ehtiyoj yo'qligi uchun qilmadi demak bu adamiy degani ammo man qiluvchi narsa borligi uchun qilmaslik bu vujudiy tark degani demak vujudiyga odam savob oladi adamiyga emas bor bo'lgan masalan ro'za tutish ro'za tutish vujudiy ishmi adamiy ishmi o'sha uchun ajr oladi odam lekin ro'za degani o'zi nima degani tark qilish degani ro'za tutgan odam tark nimani tark qiladi ro'za tutgan odam tarkul akl va shurva mana bu narsani inson ro'za tutgan odam tark qiladi bu tark ya'ni masalan ro'za tutgan odam ovqat turibdi uni sababi va muhtazisi bormi ovqat yeyishingizga a bor insonni xohishi qorni ochligi chanqaganligi bor lekin mon borligi uchun yemay turasiz mana bu yemay turishingiz nima deyiladi vujudiy tark deyiladi vujudiy ish deyiladi amrun vujudiy degani vujudiy bilan adamiyni farqi bor hozir masalan Masal yok, siz bir mevalarni yemasligingiz qancha qancha mevalarni yeyishdi tark qildim demaysizku masalan afrikada o'sayotgan bir mevalar bor ularni yeyishni tark qildik demaysizku chunki muhtadiysi yo'q sababi yo'q o'zi oldingizdan chiqqan ham yo'q uni bilmaysiz ham siz kerak bo'lsa lekin u tark degani vujudiy tark degani oldingizda turibdi yeyishga sabab muhtoiysi bor shunday bo'lsa ham bir moni sababdan siz yemayapsiz yoki kasallikdan qo'rqib yoki bir narsa bir ma'no e'tibori bilan o'sha narsani yemayapsiz bu vujudiy tark deyiladi vallohu alam rasulolloh <laughs>